السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qayta tiklash ko'ylagini, qayta tikilishini, qayta o'rnatilishini ko'rsatib qo'ymoqchiman, ko'rsatib o'tmoqchiman. Bunun için biz orka aldım. Stabilden köylek biçilgen. Avvalki videomda kürsatıp ötüp etken ben biçilişini. Yuvaganimizdan keyin chakkiga yetkizmasdan ozginadan qirqib olamiz. Chunki qaytarilishida yumaloq bo'lib chiqishi qiyin, tortishib qoladi. Üstüden çay bastırırsak o sarı olmalı. Ya ki dazmalı attırıp hazır bunge. Buna koyamız. Tiz mi? Sarı azrağı bezer veriş için. Hani indi bana onu üstüden koyup dikip koyalımız. Ota tortib olmaymiz. Ota bo'sh qo'ymaymiz, o'rtacha qilib tikamiz. Tesmani qo'yganda oldi yumaloq uchun
Просто қаттық тоқылған тесме қоймаймыз, мына кружева. Чүнки мына айнана қылып, айнантырып мына қылғанымызда егілімшәлігі жақсы болмай қалады. Biraz dazmal bastırsak tekizlanıp kalır inşallah. Şimdi bunu bana kaketkan orkası bu bana piç oluyamız. Koyup bana boyun tikilişiden mana ozroq 1 santimetr chekkaroqdan qo'yamiz. Chunki bu yerni mana chak tikkanimizga kirib ketadi. Mana buni orasiga olamiz-da endi mana. Bu orqa nimasini ham shunaqa bozroqdan qirqib chiqamiz. Tikkan yerimizga yetib qolmasligi kerak. Mana endi mana chak ustidan ham tikib qo'ysak sar puxtaroq bo'ladi. Material to'la yuvib, ko'p yuvib kiyilganda chak sepilib ketmaydi. Faqat o'zini rangidagi bo'lishi kerak. Bilinmasin uchun. Chakimiz pishiqroq bo'ladi. Inshaalloh. Endi buni qopini mana oldi, paketga tayyor bo'ldi. Qopini tayyor qil, mana burmasini tortib qo'yganman. Buni o'rnatishni ko'rsatib ketaman. Avvalgi videolarimda tortganim bor buni. Pichilishini qiziqqanlar ko'rmoqchi bo'lganlar ko'rsalar bo'ladi. Avval orqa tarafini o'rnatib olamiz. Thank you.
mana bu burmasin 1 sm qilib tikib turib.